Futbolga bo'lgan ishqibozlikni yuqori nuqtalarga chiqargan qadrli fanatlar, omonmisiz? Assalomu alaykum. Siz yuzlanganingiz va tanlovingiz Real Madrid yangiliklar YouTube kanali. Sizga doim eng yaxshilarni tortib kirishga harakat qilamiz. Realga bo'lgan e'tiboringizni layklar yomg'iridan ham bilib olish mumkin. Boringizga shukr. Xo'sh, yangiliklarga o'tsak, Realda nima gaplar? Brahim Diaz Xetafening qiziqishlar doirasida. Zayniddin Zidan Xetafeni shunchaki yutmadik. Martin Edegor Norvegiyaning eng zo'rlaridan. Adama Traore taklif bo'lsa Realga o'tmoqchi. Beldan yangi mavzu. Belning sochini ko'rdingizmi? Yangiliklarning batafsil sharhi bilan yaqin daqiqalarda birgamiz. Diqqat, savol. Suratdagi futbolchi kim? Manchester Unitedda Cristiano Ronaldo bilan kelishmovchilik sababli 2006-yilda Real Madridga 15 million yevroga o'tgan futbol yulduzi. Aynan u 2006-2007 mavsumda 25 ta gol urib, Real bilan La Ligada g'olib chiqdi va Pichichi kubugini oldi. Javoblaringiz uchun kommentariyalar muntazir. Real Madrid yarim himoyachisi Brahim Diaz Xetafening qiziqishlari doirasiga kirib qolgan. Marca nashrining tarqatgan xabariga ko'ra, Xetafe rahbariyati allaqachon 20 yoshli ispaniyalik futbolchining transferi masalasida qirollik klubiga 2 marta taklif yuborgan. Biroq futbolchining o'zi Realdan ketishni xohlamayapti. Eslatib o'tamiz, Real Diasni 2019-yilning yanvarida 17 million yevro evaziga Manchester Citydan sotib olgan edi. U joriy mavsum 4 o'yinda ishtirok etdi va maydonda jami 26 daqiqagina harakat qildi. Madridning Real klubi bosh murabbiyi Zinedine Zidane Xetafe ustidan qozonilgan g'alabaga izoh berdi. Kurtuaning o'zi birinchi bo'limdayoq 3 bor jamoamiz mukarrar goldan saqlab qoldi. Tibo jamoaning muhim futbolchisi. U uzoq vaqtdan buyon qanday mahoratga ega ekanligini barchaga namoyish etib kelmoqda. Modrich ham biz uchun juda muhim futbolchi. Luka doim shunday bo'lib qoladi. Bugungi goli maydonda 90 daqiqa ko'rsatgan o'yinni tahsinga loyiq. Biz safarda ushbu stadionda qiyin bo'lishini bilsak-da, jamoamizda sifatli o'yin namoyish etdik. Umuman olganda, birinchi bo'limda bizga ikkinchisiga qaraganda qiyroq bo'ldi. Deydi Zinedine Zidane so'zlarida, endi qaymoq ranglilar Premierda mag'lubiyat seriyasi 10 ta o'yinga yetdi. So'nggi bora bunday natija 2017-yilda aprel-sentabr oylarida qayd etilgan edi. O'sha yili jamoa Ispaniya chempionligini qo'lga kiritgan. Ayni damda Barcelona va Real Madrid La Ligada bir xil 40 ochkodan to'plagan holda turnir jadvalini boshqarib turishibdi. 2019-yil yakunlariga ko'ra yilning eng yaxshi norvegiyalik futbolchisi aniqlandi. Ha, siz sezganingiz Real Madrid futbolchisi sifatida Real Sociedad tarkibida ijarada o'ynayotgan Martin Edegor ushbu e'tirofga loyiq ko'rildi. 21 yoshli futbolchi ushbu sovrin uchun kurashda Erling Haaland, Joshua King va Sanderni ortda qoldirdi. Qayd etish kerak, Edegor faoliyatida ilk marta ushbu sovringa ega chiqishga muvaffaq bo'ldi. Adama Traore, agar qirollik klubi kelajakda unga shartnoma taklif qilsa, Real Madridga o'tish mumkinligini inkor etmadi. Ushbu mavsumda ajoyib harakatlar bilan ajralib turgan Borolar vingeri o'zining futboldagi dastlabki qadamlarini Real Madridning azaliy raqiblari Barcelona futbol maktabida boshlagan. Agar kelajakda Real Madridga o'tishim kerak bo'lsa, unda shunday qilaman. Deydi La Sexta'ga bergan intervyusida. Traore noyabr oyida Ispaniya terma jamoasiga chaqiruv oldi, ammo jarohati uning terma jamoadagi debyutiga xalaqit berdi. 2019-yilda Traorening Premier Liga doirasida Manchester City'ga qarshi bahsda kiritgan 2 goli yakunda jamoasining 3-2 hisobidagi g'alabasini ta'minladi. Realda bitta Uelslik vinger bor. Ushbu futbol yulduzi atrofida doimgidek yoqimli va yoqimsiz gap-so'zlar uchib yuradi. Siz sezganingiz Gareth Bale Real Madriddan ko'proq Uels termasida jonni jobborga berayotganligi, Realning asosiy o'yinlarida golf o'ynab yurgani, Zidanni ketaman deb kuydirgani, Ronaldoning o'rnini bosa olmayotgani, Tottenhamga uchib ketish uchun chiptalar olinganligi bo'yicha mish-mishlarni to'g'ri qabul qildik. Endichi to'g'risi, sochga balo bormi? Yaqin haftada internetda mashhur saytlari va tarmoqlarda yuqori o'ringa Bale'ning sochi chiqib oldi. Real'ning Xetafe'ni yutgani, Barcelona'ning Durang'a erishganidan ham ko'proq Bale'ning sochi degan post ko'proq muhokama qilindi. Tinchimagan odamlar nimalarni o'ylab topishmaydi? Yaqin daqiqalarda Real atrofidan gapirdik. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'lasiz. O'zingizni asrang. Eng sara va yaxshilarni sizga ilindik. Hala Madrid, Alga Madrid.